hayotda dunyoning aksariyat bir qismi insonlar haqiqat uchun kurashar ekan, haqiqat uchun yashar ekan, demak haqiqat shu insonlarni bir hayotini, ularning hayotini ma'lum bir butun bir qismini tashkil qilishi mumkin. Haqiqat inson vujudi bilan faqat mintida yaxshilik yotadi-da. Samimiylik. Har bir inson u kim bo'lishidan qat'iy nazar haqiqatni bilishga intilib yashab keladi. Assalomu alaykum aziz yoshlar, muhtaram do'stlar. Biz bugun siz bilan inson tuyg'ulari tomon qilayotgan sayohatimizda davom etamiz. Hozirgina ko'rganingiz kichkina lavhalardan sezgan bo'lsangiz kerakki, bugungi ko'rsatuvimizning asosiy mavzusi haqiqat tuyg'usiga, haqqoniylik hissiga bag'ishlanadi. Xo'sh, insoniyat hayotida, uning turmushida, uning muomala muloqotida bu tuyg'uning ahamiyati qancha? U ne uchun kerak? Hammamiz tan olamizki, insoniyat yaratilganidan buyon va qiyomatga qadar odamzod bu tuyg'uga xuddi o'simlik oftobga, quyoshga intilgani singari intilib yashaydi. Uni uchun kurashadi. Nazarimda ayni shu tuyg'u insonni javharidagi, uni tabiatidagi o'zligidagi eng asosiy qadriyatlardan, eng asosiy his tuyg'ulardan biri hisoblanadi. Usiz biz hayotni tasavvur etmaymiz. Lekin uni biz taniymizmi? Biz uni himoya qila olamizmi? Biz hammamiz ham haqiqat parvarmizmi? Bizning haqiqatlarimizning mezoni nima bilan belgilanadi? Biz haqiqatlar dunyosidagina yashaymizmi yoki boshqachami? Umuman kichik haqiqatlar va katta haqiqatlarni orasidagi farq ne? Absolyut haqiqat nima-yu, nisbiy haqiqat nima? Absolyut haqiqat bu mutlaq haqiqat. Mutlaq haqiqatga hech qachon erishib bo'lmaydi. Masalan, haqiqat bo'lishi mumkin kimdir kimgadir nisbatan, masalan, haqiqat birovdagi bo'lgan biron bir masaladagi haqiqat boshqasiga nisbatan haqiqatroq, haqiqatliroq bo'lib chiqishi mumkin, lekin mutlaq hammani ko'nglini ola biladigan mutlaq haqiqatga erishib bo'lmaydi. Kimdir uchun haqiqat bo'lib tuyulgan narsa boshqa birov uchun yolg'on bo'lib tuyulishi mumkin. Yana boshqa birov uchun haqiqat bo'lgan narsa yana boshqa birov uchun yolg'on bo'lib tuyulishi mumkin. Oilaviy hayotda har doim haqiqatni so'zlagan ma'qulmi yoki oilaviy hayotda vaqtiga qarabda endi har doim haqiqatni so'zlab yashash ham mumkin, lekin joiz bo'lgan paytda nohaqiqat bo'lgan so'zni ham yoki ishni ham qilish mumkin bo'ladi. Haqiqatparvarligingiz uchun azob chekkan vaqtingiz bo'lganmi? Haqiqatparvarlar uchun hayotda, lekin haqiqatparvarman deb yashaydigan, haqiqatparvarlikka juda ham rioya etadigan odamlar uchun hayotda yashash masalan qiyin-da. Boshqalarga nisbatan yolg'onchi yoki boshqalarga nisbatan ular uchun ancha hayotdagi har xil munosabatlar ularga yomon ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun haqiqatga kurashib, haqiqat uchun yashaydiganlar uchun oson deb bilmayman. Hozirgi hayotdan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, kimdir aytishi mumkin, haqiqat go'y bo'lmagan insonga osonroq, barcha ishni tez bajaradi deb, lekin baribir keyinchalik hozirgi hayotda ham shunda aniq aytish mumkinki, hayotda haqiqat parvar, haqiqatni so'zlagan insonga osonroq. Chunki uning hech kimdan tili qisiq joyi bo'lmaydi. Qolaversa maqollar ham bor, masalan, boshinga qilich kelsa ham to'g'ri gapir. Shundan xulosa qilib aytish mumkin, haqiqat parvar insonga doimo hayotda osonroq bo'ladi. To'g'ri gap tuqqaningga yoqmaydi deyishadi. Haqiqat hammaga ham yoqurmaydi. Haq gapirganlar ko'pligi yoqmaydi. Bu hayotda o'zi odam sal har doim ham haqiqat gapiravermasa, sal tartibli ham qutirish kerak. Yerga gapirib, goda haqiqatni gapirib azob chekaman. Goda boshqa odamga. Ko'ryapsizki, hamma haqiqat tarafdori. Uningsiz hayotni tasavvur etishmaydi. Uni hayotda juda ham muhim sanashadi. Agar
shu o'sha suhbatdoshlarimizning o'rnida siz bo'lganingizda aminman siz ham taxminan shu javoblarni bergan bo'lardingiz. Lekin o'ylab ko'raylik, bizga javob berayotgan siz va umuman biz har doim ham haqiqatning yuziga tik qaraymizmi? Doim ham uni himoyasi uchun jon kuydiramizmi? Hamma vaqt unga rioya etamizmi? Ko'ryapmizki, endi savollarimiz jiddiylashib boryapti. Hayotingizda haqiqatni yuziga oyoq qo'ygan paytlaringiz bo'lganmi? Menimcha bo'lgan. Birortasini esing? Hayotda bo'lgan endi haqiqatga. Endi oilada har xil ishlar bo'ladi-ku, shunda haqiqatda nima deysiz? Yaxshi, demak aldagani bola yaxshi degan gapga nima deysiz? Aldaganga bola yaxshi deganga bolani ikki og'iz so'z bilan aldab qo'ysangiz, ko'nguradi bola. Shuning uchun to'g'ri gap bu. Siz o'zingizni haqiqatparvar deb hisoblaysizmi? Bilmayman, vaqt ketdi, masalan, bir xilda yolg'on gapirish yanaqa to'g'ri kelib qoladi, masalan, o'sha paytda masalan endi boshqacha anaqa emas, o'sha paytda yolg'on gapirish ham ozgina anaqa qilaman, masalan, o'sha haqiqatparvar deganda o'zimni men to'liq anaqa deb hisoblamayman-da, haqiqatparvar. Haqiqatparvar deb hisoblash o'zini bu noto'g'ri bo'lsa kerak. Endi haqiqatparvar endi boshqalar tomonidan bilinishi mumkin. O'zini haqiqatparvar deb hisoblaymi-hisoblamaydimi? Endi men ayta olmayman endi bu haqiqatparvar deb o'zini hisoblash. Oilada doim rost so'zlagan ma'qulmi? Menimcha oilada doim rost so'zlagan ma'qul, lekin hayotda ozgina yolg'on ham ishlatish kerak ekan. Nimaga? Mana endi indiski kinoda aytgan-ku, yolg'on gap gapirsangiz haqiqatga o'tib ketadi. Bir xil variantlar bo'ladiki, oilada ozgina yolg'on ishlatib ishingizni bajarib olasiz. Aldagani bola yaxshi deyishadi. Shu to'g'rimi? Aldagan bola yaxshi, to'g'ri. Bola ishonuvchan bo'ladi, hamma gapga ishonuvchan bo'ladi. Vaqt kelganda aldash kerak, lekin asosan boldan aldash kerak emas-ku. Lekin mana shu so'rgan narsasini savoliga to'g'ri javob berish kerak. Iloji boricha hayot tushuntirish kerak. Aldangan bola baribir nima deydi? O'ziga ishonmay anaqa o'sadi. Haqiqatni yuziga oyoq qo'ygan paytlaringiz bo'lganmi? Bo'lgan. Nima majbur qilgan? Kim biladi, o'sha paytdagi sharoit majbur qiladi. Oilada doim rost gapirasizmi? Goda majbur bo'lib qolaman yolg'on gapirishga. Yaxshilik uchun. Yaxshilik uchun. O'zimni manfaatim uchun emas, o'sha oilamdagi sharoitda tinchlikni ko'zlab yolg'on gapirishga to'g'ri kelib qoladi. Aldagani bola yaxshi deyshadi. Doim bola yaxshimi yo erni ham aldasa bo'ladimi? Erni ham aldab turamiz endi. Majbur bo'lib qolamiz shunga. Mana sizlar huquqshunoslik institutining talabalari ekansizlar, ha? Darsdir, darsga javob berishdir, reytingni ballarini yig'ish jarayonidadir. Ochig'ini aytinglar, har doim ham haq so'zlab, har doim ham domlani aldamasdan to'g'ri munosabat qilishga ulgurasizlarmi, erishasizlarmi yo boshqa yo'llar ham bormi? Biz o'zimiz shu o'qiganda doimo shu o'qib, kerakli ballni olib, to'g'ri haqiqatdan shu o'zimizga yarasha o'sha o'qiganimizga shu konspektlar bal darsga davomida javob berishlarga qarab shu o'zimizga yarasha bahoni olamiz domla tomonidan. Ya'ni necha hamchalik rost gapirib olamiz endi baribir qiynaladi odam. Bilmadim endi hali domlalarda hali bunaqa to'g'risida oldamaganmiz ham endi oldash endi noto'g'ri. Endi oldasak ham endi shu endi yaxshi tomonlama oldayishimiz mumkin-da endi. Shu oldash bilan shu ishlar yaxshi bo'lib ketishi mumkin endi. Domlaning o'ziga ham yaxshi tuyulishi mumkin shu tomonlari. Bilantirmasan endi kim biladi hali bo'lmay. Endi aldasham bo'lib turadi-yu, o'zimiz, lekin asosan haqiqiy baho olinadi. Chunki biz shu haqiqat uchun kurashadigan mutaxassis bo'lib yetishadigan bo'lsa, bu zamin fundament shu yerda qo'yiladi-yu, shuning uchun asosan haqiqiy baho qo'yiladi. Endi talabalik davrida haqiqat 100% haqiqat bo'lmaydi baribir. Albatta baribir nima bo'ladi-ku, nohaqliklar. Buni bir misol qilib aytishimiz mumkin, mana shu talabalarda o'sha oddigini yozmayish bo'layotgan paytda, hamma o'sha bitta hayajonlanadi. O'sha miyasida bor narsa ham chiqib ketadi. O'sha yerda haqiqat buziladi, oz bo'lsa ham daftardan ko'chiradi o'sha yerdan. Mana shu yerdan, shu tarafdan haqiqat buzilishi mumkin, lekin boshqa narsalar o'z joyida bo'ladi.
Menga ayni shu suhbatimizni boshidagi gapni davom ettirish ma'qul ko'rinadi. U ham bo'lsa, har bir odamni o'zini haqiqati bor ekanligi haqidagi gap. Eslasangiz, o'tgan kunlar romani. O'shanda markaziy qahramon Otabekni doimiy dushmani doimiy uni doimiy ta'qib etuvchi kuch, qora kuch Xomit obrazini eslang. Ular nihoyat to'qnash keladilar. Dushanba kuni kechasi Kumush bibi uxlab yotgan uyni orqasi chorbog'da tunda yuzma-yuz qarshima-qarshi kelishadi. Jiddiy erkaklarcha olishuv bo'ladi va olishuv oxirida mardona Otabek Xomitni holdan toygan Xomitni qorniga pichoqni tirab bir narsa so'raydi. Agar kinosini avvalgi rejissor Yo'ldosh Azamov ishlagan kinoni ko'rgan odamlar ayni shu joyini bilishmasligi mumkin. Men esa romanni o'ziga keyinchalik hozirgi kunda Nilsabzalik ishlagan variant bo'yicha kinoda ham to'g'ri aks etgan holatni sizga eslatmoqchiman. Demak, Xomitni qorniga pichoq tirab turib, Otabek g'azabga to'lgan ko'zlari bilan Xomitni qonga to'lgan ko'zlariga tik qarab turib bir narsa so'raydi. Sen shuncha yil meni ta'qib etding, shuncha qiyin qistovlarga olding, shuncha azoblarga qo'yding, qiynading, lekin sen shu qilgan ishlaringda haqmiding deydi. O'lim qarshisida turgan, bizni nazarimizda nomard hisoblangan Xomit Otabekning yuziga, ko'ziga tik qarab turib, haq edim deydi. Shundan keyin Otabek Xomitni hayotdan mahrum etadi. Albatta, biz Xomitni ayni shu holatiga qo'shilmasligimiz, uni qoralashligimiz mumkin. Lekin biz uni tushunishga, his qilishga majburmiz. Demak, Xomit ham o'zini qilayotgan ishida, o'zini kurashida, o'zini intilishlarida haq edi. Agar unga qo'yib berilsa, afsuski, roman muallifi bunga yo'l qo'ymaydi. Agar unga va umuman Xomitlar singari odamlarga bizning nazarimizda bizni haqiqatimiz bo'yicha salbiy odamlarga qo'yib berilsa, ular o'zlarini haqligi, adolatli ekanliklarini soatlab isbotlagan bo'lardilar. Demak, har kimni o'zining haqiqati, har kimni o'zini dunyosi va himoya qila oladigan qadriyatlari bor ekanda. Haqiqat yo'lida azor chekkan paytingiz ko'p bo'lganmi? Juda ko'p bo'lgan. Birortasini eslang-chi. Eslashni xohlamayman, yo'q. Shunday vatanim kundan kunga obodlashib ketyapti. Mana bir paytlar o'tgan o'tmishni yomonlab ham bo'lmaydi. U paytda ham insonda, har bir insonda yaxshilik bo'lgan. Lekin biz faqat shikoyat qilishdan ko'proq odam nima qilishadi? Lekin o'tmishda ham yaxshilik ko'p bo'lgan. Endi bundan buyog'i davr yuragingizda qandaydir yaxshilikka intilish bo'lsa, qalbingizdan haqiqiy mehnatga nisbatan o'zingizda shunaqangi bir samimiy bir tuyg'u bo'lsa, yoki qandaydir ijodiy talantlaringiz bo'lsa, shuni men o'ylaymanki, yuzaga chiqarish vaqt yetib keldi. Hayotda kimga osonroq, haqiqatgo'y odamgami? Yo'q, haqiqatgo'y odamga qiyinroq. Haqiqatni toptalganini ko'rganingizda qanaqa ahvolga tushasiz? Oldin o'zimni sezdirib qo'yardim, lekin sezdirganning ham foydasi yo'q ekan, bir chekaga borib ba'zan yig'lab olaman, ba'zan Allohga behad shukr, mayli sinov bo'lsa kerak bu deyman. Haqiqat toptalayotgan paytda o'zingizni qanaqa his qilasiz? Juda ham og'ir qiynalib. Bu og'ir men uchun gapirish. Chunki hayotda farzandim juda qiynaldi, shuning uchun ikkita bolasi bilan. Men shuning uchun chidolmayman. Nima bo'lgan, marhamat? Turmushi yaxshi bo'lmadi qizimni, shuning uchun juda og'ir deb bilaman. Shu gapni aytvorib qoling. Shuning uchun. Yo'q. Yo'q, qarang. Ayting opa, bu samimiy suhbat, bu sizni dardingizni dasturxon qilish emas. Ozgina bo'lsa ham bo'shanasiz. Shu ma'noda so'rayapman. Juda yaxshi oilaga tushdi farzandim, lekin ota-ona yoshli kelishsa ham ona bilan kelisha olmasa ancha qiynaldi. Shuning uchun men juda chidolmayman. Haqiqat toptalsa chidolmayman. Ayniqsa jigaringiz ustida shu ish bo'lyapti.
albatta. Farzandlarini, nevaralarini ko'rib, ko'rgisi kelmagan odamlarni ko'rsam, juda qiynalaman, ezilaman. Bu juda ham inson uchun og'ir. Shu haqiqatni ro'yobga chiqarishni turfa usullari, yo'llari bor. Hayotda boshqa, san'atda, adabiyotda boshqa usullar taklif etiladi. Kimdir gap bilan, kimdir kuch bilan, kimdir uddaburonlik bilan, boshqa birov ayyorlik bilan o'zini haqiqatini ro'yobga chiqaradi. Siz yoshlar ko'proq bugungi kunda ko'rayotganingiz g'arb kinofilmlarini aksariyat qahramonlari o'sha Arnold Schwarzenegger o'ynaydimi, Sylvester Stallone o'ynaydimi va boshqa qator meni nomini ham aytishga tilim hojizlik qiladigan qahramonlar o'ynaydimi? Demak, o'sha qahramonlar haqiqatni ro'yobga chiqishi, o'zini haqiqatligini isbotlash uchun turfa usullarni, ochig'i bizni hayron qoldiradigan usullarni qo'llay berishadi. Ular kuchga kuch, zulmga zulm, ayyorlikka ayyorlik va boshqa-boshqa turli qurolga qurol, qonga qon yo'lidan borishadi. Va afsuski, mana shu yo'l, mana shu usul, mana shu tashviqot umum dunyo miqyosini olyapti. Hozir san'atdan chiqib, ayrim katta davlatlar o'rtasidagi munosabatlar, ularni kichkina davlatlarga bo'lgan munosabatlariga ham ko'chayapti. Aholi, xalq, xususan katta davlatlarning xalqi ayni filmlar ichida, ayni filmlar o'ramida yashab, o'shandan psixologiyasi, dunyoqarashi shakllangani tufayli ko'pincha ayni shu davlatlarni, men boya aytganim, mayda davlatlarga, kichik davlatlarga qilayotgan siyosatlariga befarq ham bo'lmoqdalar. Xo'sh, mana shu to'g'rimi? Umuman haqiqatni shu yo'l bilan ro'yobga chiqarish. Baring yana u dushman bo'lsin, uni to'g'ridan-to'g'ri ezib, yanchib ko'chada qonini oqizish bilan haqiqatni ro'yobga chiqarish bo'ladimi? Agar shu yo'l normaga aylansa, oddiy narsaga aylansa, dunyoda qiyomat qoyim qo'pmaydimi? Bu kinoda shunaqa bo'lish mumkinmi dedingiz? Bu hamma narsa kinoda bo'lishi mumkin, endi hayotda buni qilish qiyin. Bu odamni o'ziga ichidan qilmoqchi bo'lsa ham, lekin qiyin bu narsa. Lekin endi bunaqa ishlarda endi iloji boricha shu adolat yo'li bilan qilish kerakda. Demak, badiiy asardagi u tabiatdan qat'iy nazar haqiqatni talqini boshqa, hayotdagi talqini, hayotdagi yechimi boshqa. Boshqa bo'ladi, baribir boshqa. Hayot qiyin-da endi, hayot qiyin. To'g'ri, men ham shu fikrga qo'shilaman. U kinoda boshqacha, lekin hayotda ayniqsa bu boshqacha. Chunki bizning davlatimizda shu bir tamoyillardan bir qonunchilik, ya'ni qonun ustuvorligi ekan, barcha narsa shu qonun yo'li bilan. Qonaversa sud orqali, sud bizda alohida hokimiyat bo'lib hisoblanadi, shu orqali haqiqatga erishish mumkin deb o'ylayman. Agar menga xalqim mana shunday ishonib masalalar yuklab, shu insonning bir ozgina taqdirini hal qilishdek bir majburiyat yuklab qo'yadigan bo'lsa, o'sha insonning jabrlanuvchimi, o'sha zarar yetkazuvchimi, o'sha yerda haqiqatni aniqlash uchun faqatgina qonun yo'li bilan ish ko'raman. Faqat qonunga bo'ysunamiz. Aziz yoshlar, ko'rdingizki, birgina tuyg'u, haqiqat tuyg'usi haqida har bir odamni o'zini haqiqati, o'zini dunyoqarashi, o'zi haq deb bilgan fikri bor. Nazarimda bu normal, oddiy va kerakli hol ham. Shunday bo'lish kerak ham. Bizni yakka, hokim, majburiy haqiqatdan yaratganni o'zi asrasin. Hammangizni o'z haqiqatingiz bo'lishini, uni himoya eta olishingizni, uni tanishingizni va u uchun yashab o'tishingizni tilab qolaman. Xayr, ko'rishguncha.